Oyi, uyda dazmolim buzilib qoldi. Dazmolim olib ketsam maylimi? Voy, olib ketur bolam, olib ketur. O, nima qilsan? Qayerqa olib ketadi? Voy, kerak ekan, adasi, olib ketursin. Oyi, холодильникda ichmayapsizlarmi? Men olib ketaman. Baribir ichilgan ekan-ku. Voy, men bunaqa so'klarni yoqtirmayman, bolam, olib ketur, maza qilib ichasan. Voy, nima deyapsan? Hali o'zimiz ichamiz. Voy, adasi, boshqasini olib kelarsiz, olib ketursin. Oyi, men bu sovg'ani ham menga berib yubora olmaysizmi? Ani o'sirimni tug'ilgan kunida tabriklab yuboraman. Manga keluvdi, voy, mayli, olib ketur qizim, kerakmi, olib ketur. Sen O, menga qara, qatladan olib keldim bu sovg'ani. Nima deyapsan? Voy, adasi, boshqa подарка olib kelib berarsiz, olib ketursin. Men buni ustimga olib yotaman, yaxshi issiqqina ekan. Mayli, olib ketsam. Voy, mayli bolam, sanga kerakmi, olib ketur. Issiq bo'lsang bo'l. Men qayerdan isinaman? Qayerdan isinaman man? Voy, adasi, qizimiz issiqqina bo'lsin deyman. Sizdan nima ishim bor?